Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana Oskor Turgaylar, mana avtomobil do'konidan. Bu do'konda juda ham zo'r mahsulotlarga ega do'kon. Bu mahsulotimizdan nomi avtomobil, ko'rib turganingiz hamma biladi. Xudo xolisa bu mahsulotimizdan 1% degan. Bu degani 99% qopqora plyonka. Bu do'konimizda nima qulay taraflari bor? Agarda kimda-kim bu do'konga juda ham qattiq mijoz bo'lsa, bu insonga hech qachon befarq bo'lishmaydi. Bu mijozimizga hech qachon befarqlik yo'q. O'shaning uchun qancha ko'p mijozlar plyonka ishi mahsulotlarini xarid qilsa, shuncha chegirma va imtiyozlar qilsa, bu sovg'alar bilan tiklanadi. O'shaning uchun avtomobilni shaxsiy do'koni va shaxsiy egalari mana joy bo'ladi. Farxaskida joylashgan, Farxaskiy avtozapchas bozorida. O'shaning uchun bemalol kelib, shaxsiy do'konga tushsangiz, imtiyozlarni va sifatli plyonkalarni mana mana joyi bo'ladi. To'g'ridan to'g'ri adashmasdan kelinglar. Avtomobil do'koni bo'ldi. Kodni yana qilib biz banner yozib qo'yganmiz. Bemalol kelib, mana shundan topishingiz mumkin va pastki qismida nomerimizni yozib qo'yamiz. Shu do'konga kelib hamma narsani xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari bu do'konda dunyoning eng mashhur brend plyonkalari ham mavjud va undan tashqari hozirgi kuzgi mavsumda hozir bizga kerak bo'ladigan bu himoya plyonkasi, himoya plyonkalari ham juda ham zo'r sifatli, a'lo darajada va kafolatlangan narxlarda, narxlari ham ulgurchi narxlarda bemalol xarid qilishingiz mumkin. Sifat, kafolat birinchi o'rinda bu do'konda, hech qachon yolg'on bo'lib aralashib qolmaysizlar, bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Undan tashqari bizda nima ketyapti? Bizda aksiya ketyapti, aksiya e'lon qilingan. Bu do'konda qancha avtomobil mahsulotini ko'proq olsangiz, shuncha imtiyoz va chegirmalar bo'ladi. Qancha mahsulotga shuncha sovg'a qilib beramiz va qancha ko'p olsangiz, yana ko'proq sovg'alari bor. O'shaning uchun Xudo xolisa bemalol bu yerga kelib, yana eng zo'r narsasini aytib o'tkazaman. Bizda salon laminatsiyasi ham mavjud va undan tashqari ish qurollari ham bor. Mana ko'rib turganingiz har xili bor. Mana bitta suv sepkich, mana bitta ko'rib turganingiz har xil narsalar bor. Mana bitta tekisluvchi, plyonkani qolipga tushiruvchi, mana qoliplash har xil, mana usti g'iloflangan, mana bunaqa nima deydi, qurolimiz bor. Bemalol plyonkamizni avtomobilni shunaqa zo'r qilib cho'zsanglar bo'ladi. Avtomobilni shunaqa plyonka, fenni o'zida yoq beradi. Fen qancha issiq bo'lsa, shuncha yoq beradi. Shunaqa yumshoq plyonka, men shu plyonkani Gentra mashinasiga 2 minutda cho'zib olaman. Bu nimani dalolat beradi? Sifatliligi uchun. Agarda kimda-kim xarid qilmoqchi bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri avtomobil do'koniga kelib, bemalol Abdulloh aka bilan dildan suhbatlashib, mana shu mahsulotni sotib olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.